Mubina, yur, narada zo'r shirinlik qiladi, yeymiz. Haligi Asror akam kelishi kerak edi. Yana o'sha Asror akammi? Nimasini yaxshi ko'rasan, bir kambag'al yigit bo'lsa. Menga birinchi o'rinda boylik muhim emas. Muhimi qalbi go'zal va meni sevadi. Mayli, o'sha qalbi go'zal Asror akani kutib turaver, xo'p? Men esa ketdim. Salom, qizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Asror aka. Mayli, yaxshi qolinglar, xo'p? A, to'xta, Guli, yur, biz bilan aylanasan. Ay, yo'q, rahmat. Sizlarni oranglarda qora botir bo'lib turish niyatim yo'q. Mayli, yaxshi qolinglar. Ey, o'zimiz u joyga boramizmi?